Assalomu alaykum obunachilar, hamma bilan. Bizda ishdan tashqari video qilyapmiz. Kimgadir manfaatli bo'lishi mumkin, kerak bo'lishi mumkin, qidirib yurgan bo'lishi mumkin. Bizda 08 kubali leperimiz bor sotuvda. Luchin brendi ostida 438 modelda. Oldi jag'i ochib yopiladiganidan sirlasi 3 metr ko'tariladi, 3 tomgacha ko'taradi. Polni привод, 4 balonni ham tortadi. Panijniy повышенияsi bor. Konditsioneri ham bor. Mana konditsioneri. Joystickda oldi ochib yopiladi, magnitofoni bor. Panijniy повышение. O'sha tormozlari. Hozir zavatib ko'rsataman. Mana zavat bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqizlar sotiladi. Yangi jag'i ochib yopilishi hozir yarim oborot ochdim. O'chirdim apparatni. Hozir motor qismi bilan tanishtiraman sizlarni. Motor turbina bo'ladi, 78 kW, 108 ot kuchi. Mana turbinasi. Hozir ikkinchi tomon ko'rsataman. Mana kompressori. Mana motorimiz belgisi ko'rinayotgan bo'lsa. 78 kW, 108 ot kuchi. 2026-yil chiqqan. Mart oyida kelgan. Sotuvga bor. Buni akkumulyatori ham 24 voltli, ikkita turadi 12 voltdan. Kimgadir kerak bo'lsa nomerlarimiz 91lik 229 54 51, 99lik 014 62 84. Yangi website bular. Aloqa chiqaringlar. Narxi 14,5 ming. Kelishtirib beramiz.